viloyat hududi bo'ylab esgan qattiq shamol shahar markazida ham o'z ta'sirini ko'rsatdi. Ko'rib turganingizga o'xshash holat shaharning har burchagida kuzatilmoqda. Ana shunday bir vaziyatda yo'l harakati xavfsizligi tizimida faoliyat olib borayotgan xodimlar birinchilardan bo'lib yordamga kelishdi. Soha xodimlari uchun yo'llarda harakatlanish xavfsizligini ta'minlash eng oliy vazifa. Shu bois ular kecha odatdagidan keskin esgan shamol natijasida yuzaga kelgan talofatni zudlik bilan bartaraf etishdi. Chunki tabiat hodisasi sabab yo'l yoqalaridagi daraxtlar asosiy ko'chalarga qulagan va avtomashinalarning harakatlanishi uchun imkon yo'q edi. Yo'llarning o'tish imkoniyatini tezda bartaraf uchun shahar ko'chalaridagi bor yo'l harakati xavfsizligi patrul post xizmatidagi xodimlardan foydalanib, qayerda yo'llarimiz tirband bo'lgan bo'lsa, shu ko'chalarda daraxt shoxlarini oldirib tashlab, harakat ishtirokchilariga yo'llarimizni ochib berib, ko'chalarimiz yana harakatni jadallashtirdi. Kechagi holat ko'pchilikda xavotir uyg'otgani rost. Ayniqsa o'sha mahal uydan tashqarida bo'lganlar buni yaxshi anglashadi. Yo'l patrul xizmati xodimlari esa ana shunday vaziyatda ham jonlarini garovga qo'yib, fuqarolar va yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashga tayyor.